4-mikrorayonda arzon kvartira chiqib berajak, yurtdoshlar. Ikki xona bo'ladi, 365 million so'ma, xonalari отдельно, ajoyib joy, yurtdoshlar. Ish hududda bo'ladi, yana Amina do'kon, автодорожный kollejni do'rlari bo'ladi. Bu yon tarafda pedinstitut bo'ladi, yurtdoshlar. Bu yon tarafdan keladigan bo'lsangizlar, Rayhon bozor tarafdan kelasizlar. Yaqinlardan tashlab qo'yinglar, birgalikda ko'rib chiqamiz. Ketdik. Yaqinlar, joyimiz ham yetib keldik. Yana her etajda ikki kvartiradan. Podyezdlarimiz ham нормальный. Kirgandan keyin koridor, xonalarimiz alohida, санузел larimiz ham alohida, yurtdoshlar. Прихожка zonamiz yine bu yanda. Потолок larimiz натяжной, ko'rib turganlaringiz. Bu yanda zal, кухня miz, санузел larimiz ham отдельный, 6 metr 2 metrlik verandamiz ham bor, и спальня miz bor, yurtdoshlar. Hamma xonamiz ajoyib razmerda. O'ng tarafdagi xonamiz спальня miz, yurtdoshlar, потолок larimizni натяжной beram, devorlarimiz hammamiz обой, ko'rishingiz mumkin. Eshiklarimiz almashmagan, avvalgi eshiklarni bo'yab, ajoyib qilib taxlab qo'yibdilar. Bu yoqda zal, zalimiz razmeri 563 10, berimiz ham точечный обой dan chiqqan, под оттенок обой larimiz. Eshikimiz, oynamiz 6 metr 2 metr verandaga qarab Premier firmani inverter konditsionerlar ham слабый tokdan ishlaydi, yurtdoshlar. Lekin bu yerda tok слабый bo'lmaydi hech qachon. Bu isitgich ham bor buni ichida, ish qilib sovutadi ham, har xil funksiyasi bor. Pardalarimiz ham bor ekan bu yerda. Endi ayrim jihozlari qoladi, u deganda konditsioner qoladi, холодильник qoladi, ustida gaplashamiz ish qilib. Kelaverasizlar. Vannamiz состояние si ham нормальный, счетчик lari joyida yana. Suv, свет, gaz постоянный bor. Tualetimiz шикарный состояние. Xopyor bo'lgan, круговой полностью, unitazlarimiz ham toza yaqinda. Suv напор lar ham ajoyib bu yerda. Так. Кухня miz, qaranglar. Xohlasangizlar кухня ni bu yoqqa chiqarsangizlar, bu yerda yana bir xona istasangiz bo'ladi. 3-xona hisob bo'ladi bu yer. Sababi 6 metr 2 metr verandamiz bor. Kim nov desa ham bu yerni 3-xona hisob bo'ladi, yurtdoshlar. Ko'p odam negativchilar, ey, u bu deb yozishlari mumkin ya. Lekin aytib turibdilar, bemalol bu yerda eshik ham bor, bu yoqda ham eshik bor. Bu yer ishli bir xona bo'ladi. Кухня ni zaldan o'tib ketib tursa bo'ladi, kerak bo'lsa. Так, bu yerlar ham qoladi xullas. Холодильник imiz Premier firmaniki. 3 yil garantiyasi ham bor ekan, paket hali 6 metr 2 metrga verandamiz, yurtdoshlar, qaranglar. 3 eshikdan кухня ga kirib chiqsam ham bo'ladi, yurtdoshlar. Bu yerda endi ishlatmay qo'yib turamiz. Xohlasangizlar перегородка tortib zalimizni uzaytirib bersangizlar ham bo'ladi. Ikki tumbani olib tashlab turib, shu yerni arka etib tashlab, и кухня ham shuning hisobidan ulayadi. Любой ishlatsa bo'ladi, xullas. Keling ishlatsa planlarni ham o'zgartirsa bo'ladi. Yurtdoshlar, joyini ko'rdingizlar, o'rtaliq bo'ladi bu, угловой emas. Shuning uchun bu yerda отопление ehtiyoj bo'lmagani uchun ko'min qo'yibdilar, так и так ishsizlar. Bu yerda yashab o'tiribdilar, oilaviy ijarachilar turadi. Shuning uchun telefonlashaveringlar, xudo xohlasa. Bahasi 365 million so'm, menimcha чёткий baho. Uning baho xonalar отдельный, bundan joylar chiqib yotgani yo'q, yurtdoshlar. To'g'ri kelasizlar, yashaysizlar, xudo xohlasa. Asa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, baxtli bo'linglar.